arablarda bir odat bor boy bo'lsa agar bular juda masjid solishni yaxshi ko'radi boy bo'lsa birovga tekkizmay masjid soladi bir arab xolis alloh uchun shunday muhabbat bilan masjid solarmish masjid solya turib usta boshiga aytibdi men senga mana bu vazifalardan tashqari bir vazifa beraman men qurayotgan masjidga mendan boshqani sherik qilmaysan hech kimga ruxsat yo'q o'zim qilay shunaqa hasislar ham bo'ladida savobga qizg'onchiq bo'ladi ish juda yaxshi ketayotgan masjid bitay deganda tush ko'ribdi <laughs> tushuda payg'ambarimiz alayhissalom masjid quriganga nima va'da qilganlar <laughs> kim alloh uchun masjid solsa alloh taolo unga jannatda qasr <laughs> soladi deganlar <laughs> va'da katta narsaku buni ishtiyoqi o'sha joy ekan masjid solsammu alloh taolo menga qasr <laughs> solsin shuni o'ya har kuni dardi shu har kuni o'ylayersaniz tushigizga ham kirarekan da o'sha uyini ko'ribdi qaltir qaltir qilamish uni vahobati kattaligi rasululloh aytadilarda uni g'ishtlari oltindan deydilar o'sha qasrni ko'rib og'zi anqayib ochilib tursa darvozasini ro'parasida xuddi oynada ko'rinayotgandek ko'rinayotganmi aksi xuddi shunday mana bu senga mana bu kimga desa, kim desa. senga masjid qurishga yordam bergan odamga debdi uyg'onib ketibdi o'zi xursandchilik edi uyg'onib ketganda haligi ustadan xafa bo'libdi eta atana yetib borib hoy birodarim men senga nima degandim men o'zim quraman degandimu desa siz o'ziz quryapsiz yo'q bir kishi sherik bo'lyapti ekan menga men buni aniq bildim debdi menga aytib ber kim sherik bo'ldi menga hech kim sherik bo'lmadi jon birodar menga aytib ber kim yordam berdi masjid qurishga desa hech kim yordam bermadi illo bir ayol keldi shu masjid uchun mendan bir yordam olinglar biz ololmaymiz bunga ruxsat yo'q desa iltimos qilaman sizlardan kichkinagina shu mana bu obdastani tahorat qilsa odamlar olib kirib qo'yinglar deb bizga xo'jayinimiz unamaydi ishdan haydaydi bizga jarima soladi desa u aytdiki xo'jayinlaring meni uyimda uxlayapti deb sizlar hijoat bo'lmanglar debdi sizni xotiningiz ekanligini bilganimizdan keyin oldik deydi bu odam nima dermish deng ey alloh menga qanday ayol berding shu ayol sababli biron marotaba bamdodga uxlab qolmadim soliha ayol qanday ko'rdingizmi shu ayol sababli biron marta bomdodni jamoatidan qolmadim shunchalik menga dinimda g'amxo'r bo'ldi jannatda ham birga bo'ladimi e bu qanday mehribonsan shunaqa ayol so'ranglar soliha ayol shunaqa bo'lsa